Diqqat, O'zbekistonda 8-aprel kuni kutiladigan ob-havo ma'lumoti. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 8-aprel kuni Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati kechasi 10-12 daraja, kunduzi 24-26 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati kechasi 7-12 daraja, kunduzi 22-27 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat kechga tomon ba'zi joylarga biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarga 13-18 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Havo harorati kunduzi 23-28 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati kunduzi 22-27 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Qor ko'chish xavfi bor. Sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Harorat kechasi 3-8 daraja, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi.